Yana sher Endi ketdi video. To'g'ri qaroni. Yana saq uncha qarasam bu kadar shu pashkuna. Bo'ldi, ketyapti, запись ketyapti. Mashina tugabdi, Sobir taymini. Boshqacha boshla. Assalomu alaykum davlatdoshlar. Mana 84-yil bitiruvchilar bilan o'tiribmiz. Bir piyola choy ustiga bayram oldi. Bayram oldi bir. Ikkinchisi yil boshi. Yil boshi. Ana dehqonchilik, chorvachilik oilalariga baraka bersin, dunyomiz keng bersin. Prezidentimizga rahmat. Mana 84-yil bitiruvchilar kelinglar, biza kutib olaveramiz. Mana Fazli Sobirjonni choyxonasi omadini bersin bu yigitni ham. Yaqinda ochildi. Respublika tanildi. Rahmat. Rahmat. Ana o'z sinfdoshlar biza kundan kunga, yildan yilga ko'payapmiz. Kelinglar, mana gurunglashamiz. Mana Sho'rasini chaqirib oldik, mana Ha. Rossiyadan Sho'rat olib keldi, keldi. keldi. Rossiyadan keldi mana. Endi bu Sho'ratga aytsa, "Yo'q, endi bormayman" deydi. Mana Eng yaxshi ekan deydi. Mana Xolgor bilan Anvar darsidan chiqib keldi. Bahona qilmadi shular darsi bor deb. Lekin balla ko'chaga Mana yuribdi. qilib ko'chalarga yuribdi. Mana ekan, kerak baribir. O'yla ekan. Mehr, mehr, Mehr bor. mehr bu. Qolganlar ham kelsin. Kelsin, kelsin. Rahmat videochi, sizga ham rahmat. Keyin yana kelasiz, yana olasiz bizani. Mana konditsioner bir pechgacha ham qo'ydik. Nimaga haydan? Tor.